İkide farzantım. Bugün de 25 yaşta bir yok hemen. İkincisi ben 2 yıl oldu konuyla acilleşkenim ya. Farzant yok. Şunu kasiyen buluşu mümkün mü? Bu ertek mas mı? Afsana mas mı? Doğrusunu et yapsın mı? Bu mahalleden soruşturganımızda hiç kim yakışılamayken. İşi birinci oranı koydu. Oylanı birinci oranı koymadı. Unutup otonamın karşı çıkanım için ben otonamdan ulu ulgunumca özür sorayım. Keçirim sorayım. İlacı bulsun beni keçiriyle. Ya Kudaga şükür. Biş. Beş, başka kapım yok. Dedem rahmetli etken dedi. Önce yoku berip, tuyun üzüm kapiremen digendi. Otanam yan işe oturdu. Ben uçanı kütüp, uyum gekegen savcıların hammasını kaytarıp, uzun unge koynum düşkendi değil mi ana? Sizi kuzu yok, sizge arzım idi. Hali bu yigit hop kıyınçilik uğradı. Vange kanak kapırgen olsa, bileyim şuna kapırarlar. İşe oturun. O da uzun uyum, cennette korun yani değil mi? Osmondaki ay kere girmez. O da insan bolsa, bu oldu, yakışık yap. Sevgi şu tuydan kendi boylarımı sevgim. Yüreğimi sindirgen insanı mı kayıt görüş koklamayayım? Bitti adam için 5 yıl görmezsen gözüne meclisinde çıkıp koydun. Ahırki göz yaşım şu da töküldü. Başka muhman göz yaşı dökmeyeyim. 36 yaşta bu ya. Şimdi borgandan şunu oylanı kolda uçlap durup, bak dekledigen kız. Assalamu alaikum. Dünya, ben misal bir katta maktab ve ya ki bulmasam, ülken bir kemam. Ulkan kemaligi shundakim, hammamiz ham mana shu hayot ummonida suzamiz. Ibrat maktabi shundakim, birini ko'rib fikr qilamiz, ikkinchisini ko'rib esa shukr qilamiz. Xuddi mana shunday fikr va shukrlar ichida yashayotgan qadrdonlar, bormisiz, omonmisiz? Xonadoningizga tinchlik, halovat tilab, Zotiba telekanalining yor-yor dasturi yana Fayzi xonadoningizda mehmondamiz. Assalomu alaykum azizlar. Kemamiz hech qachon cho'kmasin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Biz esa dasturimizni boshlaymiz va kevlikka nomzodlarimizni chaqiramiz. I aka-ukalar kelishibdi bizga. 24 yoshda, 22 yoshda ekan, ammo bizdagi kelinlarni yoshlari esa ularga nisbatan sal kattaroq. Demak, aka-ukalar bilan suhbatlashib bo'lgach, bo'lmasam keyin kevlikka nomzodimizni chaqiramiz. Hozir esa aka-ukalarni taklif etamiz. Jamoliddin va Jaloliddin O'tbosarovlar, demak 24 yoshda, 22 yoshda ekanlar. Toshkent viloyatidan kelishgan, o'ylanmagan, har ikkalasi ham savdo sotiq ishlari bilan shug'ullanishar ekan. Kelinglarchi. Jamoliddin O'tbosarov 1997-yil Toshkent viloyati Chirchiq shahridan uylanmagan Pitnak avtomobilsozlik kasb-hunar kollejini avtomobillarni yig'ish va sinab ko'rish texnik mexanik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Hozirda kunlik ish ortidan daromad topadi. Odamni mehnat bezaydi degan naqlni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i soddadil, kamtarin, oqko'ngil inson bo'lishini istaydi. Jaloliddin O'tbosarov 1999-yil Toshkent viloyati Chirchiq shahridan uylanmagan. Pitnak maishiy xizmat ko'rsatish kasb-hunar kollejini dekorativ xizmat ko'rsatish va sartaroshlik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Hozirgi kunda xususiy do'konda bezatuvchi dizayner bo'lib ishlaydi. Mag'lub bo'lsang ham ortga chekinmay olg'a intil degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i go'zal, aqlli inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Aka, uka keldinglarmi? Niyatinglar bir kunda uylanish ekanda, a? Yaxshi bo'ladi shunaqa. Shunaqa bo'lsa kerak edi. Demak, Jamoliddin, 24 yoshda siz uylanmagansiz. O'zi hayotda qanday qizlarni hurmat qilasiz? Menga oddiy, ko'ngli ochiq bo'lsa bo'ldi-da. Ko'ngli ochiq. Hamma qatori bo'lsa ham osmondagi oy kerak emas. Osmondagi oy kerak emas. Oddiy inson bo'lsa bo'ldi. Yaxshi gap. Xo'sh, endi siz oddiy ishchi bo'lib ishlaysizmi? Da, shunaqa. Qayerda? Endi u yoqda, bu yoqda katta ish paydo bo'lib qolsa shunaqa kundalik ishlar dedi. Kundalik ishlar? Aniq bir ishingiz yo'q. Endi hozircha shunaqa. Lekin Jaloliddin savdo sotiq bilan shug'ullanar ekan-a? Da, dedim, mana shunaqa. Siz qayerda ishlaysiz? Biz sog'alar bo'yicha shug'ullanaman. Xo'p, o'zimiz sheriklar bor, zakazlar qabul qilaman va obshiy tayyorlashda yordamchi bo'lib ishlayman. O'qish tugatganmisizlar? Kollejni bitirdim. Qaysisini? U yoqda, Xorazmda. Pitnak transport kasb-hunar kollej u yoqda. Xorazmda yasharmi deylar? Xorazmda ham yashaganmiz. Endi 13-yilgacha, 2013-yilgacha. Asosiy tug'ilgan joyingiz Xorazmda? Yo'q, bu yoqda
Toshkent viloyati Yuqorichi chiqdi menda. Aha. Toshkent viloyati Yuqorichi tumanida otamizlar bo'ladi, onamizlar Xorazm viloyatidan. Shunga onamizlar va buvamlar bu viloyat tarafda yashaganmiz. Otamiz vafot qilgandan keyin bu yoqda bo'lishga o'qishga anaqa sharoit nima qilgan, shunaqa bo'lgan. Ota vafot etdilarmi? Ota vafot etdi. Oilada nechta odamsizlar? Biz ikkitamiz. Ikkalavinglar. Ha, o'shaning uchun onangiz endi hozir ikkalavinglarni ham uylantirish niyatida-da? Dada, endi o'zlari ham qa, o'zi yolg'iz qolib qoldilar-da, endi bizlar ham katta bo'lib qoldi. Endi hozir ular ham o'zlariga yarasha qiyinchilik ko'rganlar-da, shunga bizga iloji boricha yordam qilib, bular uylansa, keyin men o'zim nima qilaman, bular birin bo'lsa oldin deb deyshotdi-da. Ha, yashang. Lekin onangiz ham shu yerda edilar-a? Keladilarmi? Mayli chaqirsak ularni. Qani keling. Jamoliddin va Jaloliddinning onalari adashmasam shu yerda edilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshi sumat. O'g'illaringiz siz tuqqanmisiz? Ar o'zingiz yoshsizmi? O'zim farzandlarim. O'zingiz farzandlaringiz bu ham siznikimi? Ha, ikkita farzandim bo'lganda 25 yoshda beva qo'yganman. Ha. Keyin bu bolalarni bobom adam rahmatli bilan birga katta qilganmiz o'zamiz. Keyin dadam rahmatli bo'lgandan keyin onam aytdi, "Bunda yolg'iz qolmaysan, birovga turmushga chiqsang" dedi. Bitta insonga ana qilib turmushga chiqdim. 3ta qizi bor ekan. O'g'il tug'ib bersang ham yetim bolalaringga ham qarayman, bu yerdan beraman degandi. Yo'q, bo'lmadi. O'g'il tug'saysiz ham yerdan bermadi. Yo'q, bermadi. Aliment puliga berib, keyin aliment olyapmiz hozir. Ha. Boshqa hech qanaqa. Demak, 2-chi marta ham turmushga chiqqansiz. Ha, adashdik. Adashib İki ay yaşayıp ana kıyamam. Hop. Rahmat bo'ldi. Sizni chaqirganim asosiy sababi shundoq chiroyli ikkita o'g'ilni dunyoga keltirgan ekasiz. Nima qilyapsiz? Dadam rahmatli aytgan dedi. Anaqa uy-joy qilib berib, anaqa beraman, to'yin o'zim qilib beraman degandi. O'tib qoldilar. Shundan keyin endi sal qiynaldik-da. Zarar yo'q. Men bilasizmi nima uchun chaqirdim? Hey, yig'ishtiring ko'z yoshni. Men sizni maqtash uchun chaqirgandim. Onangizdagi jasorat uncha-muncha ayolda yo'q ekan deb. Nima bilasizmi nimaga? Bayramda yig'ladilar. Yugurib keldilarda, men ikkita o'g'lim qolib ketdi Muhabbatxon ko'chada dedilarda. Mana. Chaqiringlar degandan keyin olib kirdik mana. Endi sizga aytsam, yomon yo'lga kirib ketishmasin. Bu bolalar ham baxtli bo'lishga haqqi bordi. Haqqi bor. Shuning uchun endi hech kim yo'q. Dadasi rahmatli bo'lgandan keyin, ammasi ham rahmatli bo'lgandan keyin o'zidan qarindosh hech kim qolmagan. Bularni uylantirishga ham, anaqaga ham imkoniyat qolmagan. Ha. Baxtlarni bir sinab ko'rsin, baxtli bo'lsin deb olib kelganman. Albatta. Turishga uy joyi bormi? Hozircha onam uyda yashayapmiz. Bir xonali uyda yashayapmiz. Bir xonali uyda 4talaylar yashaysizlarmi? Endi menda zo'r taklif bor. Xo'sh. Bu bola chiqmay turadi. Ha. Mana u chiqadi. Xo'sh. Birinchisini bitta uylantiramiz, keyingisini. Keyingi songa uni o'zimiz chaqirib olamiz telefon qilib. Aha. Yozib qo'ygan bo'lsa bularni ham keyin soyaqqa chaqiramiz. Ana bo'lmasa. O'tgan eskisi Xudoyim. Shu baxtlarim baxtli bo'lsa yaxshi bo'ladi. Xo'sh, bo'lmasam xuddi shunday bir reja bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Albatta, Jamoliddin O'tbosarov 24 yoshdalar, Toshkent viloyatidan o'ylanmaganlar va ukalari Jaloliddin O'tbosarov 22 yoshdalar, Toshkent viloyatidan o'ylanmaganlar. Endi eng asosiysi Dilfuzaxon onalari ham. Bo'lmasam azizlar, bugun taklif etilganlar ichida bularga munosibi yo'q. Shuning uchun biz Dilfuzaxon sizni ham albatta farzandlaringiz yozib qo'ygan bo'lsa, keyingi ko'rsatuvlarga albatta taklif etamiz. Maylimi? Chunki farzandlaringiz bilasizmi uchun juda katta bu yorug' olamda savob olmoqchi va sizni onasini boshqa qiynalishni xohlamayapti, to'g'rimi? Dada shunaqa. Bir yerga qiyinchilikdan emas, iloji boricha o'zlariga mos juftlari bo'lsa, birga baxtli bo'lib, endi shunchalik qiyinchiliklardan keyin endi xudo xolisa biz ham ularni qo'yib qo'ymaymiz. Iloji boricha yordam hammasi nimaga o'zimiz onamiz doim hurmati bor. Endi uy joyini ham kengaytirib olishingiz kerak-da, xudo xolisa. Xudo xolisa uni ham harakatini qilamiz. Iloji boricha. Jo, uylanadigan bo'lsangiz, ijaraga bo'lsa ham uy olib chiqasiz. Beradi, beradi, beradi. Beradi. Jaloliddin hammasi yaxshi bo'ladi. Albatta. Bo'lmasam, Dilfuzaxon, xayrlashamiz. Xudo xohlasa, rahmat. Vidolashguncha deb qolamiz siz bilan. Uzoq umr ko'ringlar. Rahmat. Sizlarga kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, ukajonim. Omadingiz bersin. Bo'lmasam, Jamoliddinni oldiga keyingi kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Aynen. Tojiboy Umurzoqov 41 yoshda ekanlar. Toshkent viloyatidan kelibdilar. Ajrashgan ekanlar. Qo'riqlash xizmatida faoliyat yuritar ekanlar. Keling. To
Ojivoy Umrzoqov 1980-yil Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidan. Kelishmovchiliklar sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Shahzodjon ismli o'g'li bor. Xususiy dam olish oromgohida qo'riqlash xizmatida faoliyat yuritadi. Insonlardan xafa bo'lmang, chunki hamma dunyoga o'z oynasidan qaraydi degan so'zlarni hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i oilasini o'ylaydigan, onasini hurmat qiladigan, sabrli ayol bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha, bu ikinci marta uylandingizmi? Uylanma yashaganman. O'g'lingiz necha yoshda? 15 yoshda. 15 yosh. Ikkinchisi? Ikkinchisi 2 yil bo'ldi qonuniy ajrashganimga. Farzand yo'q. O'zini o'g'li bor edi. O'g'lini o'g'lim deb qabul qilgandim. O'g'li bilan ikkinchi hayot edi. Oliy ma'lumotli edi, o'qituvchi edi. Men sinmadimmi sizni? Shu ozgina endi oila ko'proq olib, men onam bilan yashayman men qishloqda. İşi birinci oranı koydu, ailenin birinci oranı koymadı. İşleyemem dedi, ruhsat verdim. Onam kinal kaldı bu işlerle, ruzgarlarla. Az gün tartışma uçuluyor ki, kaynak elini arası da. Arazlap gitti, kvartiyeri alıp yaşıp çık gitti. Harekat kıldım yaraşı ki, ilacı bulmadı. Katta o yüzü korup durasın mı? 15 yaşarlıgın? Ha, yakış. Demak qonuniy ajrashgansiz. Qonuniy ajrashganman, ikkovi bilan. Xo'p, bo'lmasam kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Sarvinoz Boysarova 32 yoshda ekanlar, Samarqand viloyatidan kelibdilar. Turmushga chiqmagan ekanlar, kasblar tikuvchi ekan. Keling Sarvinoz. Sarvinozxon Boysarova 1989-yil Samarqand viloyati Nurobod tumanidan. Turmushga chiqmagan. Hozirgi kunda xususiy ishlab chiqarish korxonasida tikuvchi bo'lib ishlaydi. Menga mukammal inson kerak emas, shunchaki sodiq inson yetarli degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb bilgan Sarvinozxon ayolini tushunadigan, to'g'ri so'z inson bilan turmush qurish niyatida. Assalomu alaykum. Assalom. Sarvinozxon, yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Samarqand viloyatidan qayerdan keldingiz? Nurobod. Nurobod? Ha, shunaqa joy bor ekan-a. Xo'p, Sarvinozxon, turmushga chiqmagan ekansiz. Endi bu nima bo'ldi? Hozir yoshgacha faqat tanladingizmi yoki orqadagi shahzodangiz hali uzoqdan kelyapti? Nima bo'lyapti o'zi? Tanladim-da. Tanladingiz. Sizni ham tanlashdimi? Yo, siz tanladingiz. Men tanladim-da. Yaxshi. O'zi nimalarga qiziqasiz? Ko'chilikka qiziqaman, shu kasbni yaxshi ko'raman. Nima tikasiz? Hozir kurtka tikyapmiz. Kurtka? Ha, yaxshi. Qaysi ovqatlarni pishirish yaxshi ko'rasiz? Shirin ovqatlar. Ha, shirin ovqatlar ekan. Kim pishirib beradi uni? O'zim pishiraman. Ha, bilasizmi o'zi? Kimlar bilan yashaysiz oilada? Otangiz? Ota-ona. Uka-ukalar? Bor, akam bilan turadi, akam bor. Ukangiz birga yashaydi. U uylangan, bolasi bor. Bor, bor. Sarvinoz doimo shunaqa hayotda bir hurkak, bir jimgina yuradigan qizmisiz? Dugona bo'lganmi o'zi? Ha, bo'lgan degan. Qaysi dugonangiz bilan yaqinsiz? Dadagan hamsa, qo'shni degani. Hamsa? Ha. Ota nima hamsa? Muborak. Qarang, ota-onangizning hayotlariga havasingiz keladimi? Ha. Qush uyasida ko'rganini qiladi-da, muomalalari qanaqa? Onangiz ham sizga o'xshagan, samimiygina, jimgina, kamtar, mushfiqqinami yoki otangiz shunaqami-la? Otam shunaqa. Otangizmi? Onangizlachi? Sal o'tirroqmi-la? Yo'q, gapirib turadi-da, otam bilan. Gapiradimi? Otangiz indamay turibdi-da. Yo, og'irdimi, yoshi gapirmaydi. Ha, gapirmaydi. Ha, ha, ha. O'zingiz qanaqa endi turmush o'rtog'i xohlayapsiz? Meni tushunadi, yolg'on gapirmaydi degan. Sizni tushunadigan, yolg'on gapirmaydi degan? Ha, yolg'onchiga uchraganmisiz deyman. Yo'q. Ha. Taqdirda. Taqdira? Uydagilar indamaydimi, masalan, Toshkent viloyatimi, boshqa viloyat bo'lsa? Men maslahat qilib ko'ramiz. Maslahatlashasizlar. Maslahat qilib ko'ramiz. Mayli, Qamar kitob savdo do'konidan sizga ajoyib sovg'amiz. Marhamat. Va albatta, Marom. Oshxona jihozlari to'plamidan ham chiroyli sovg'amiz sizga. Sarvinoz, sog' bo'ling, mayli. Muqaddamxon G'ulomxo'jayeva, keling. Keyingi kelinlikka nomzodimiz Toshkent viloyatidan kelibdilar. Ajrashgan ekanlar, tikuvchi ekanlar. Muqaddamxon G'ulomxo'jayeva 1986-yil Toshkent viloyati Zangiota tumanidan Ado o'quv markazini tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Hozirgi kunda xususiy ishlab chiqarish korxonasida tikuvchi bo'lib ishlaydi. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Muxlisaxon ismli 14 yosh qizi bor. Sening sadoqating kapalakka o'xshaydi. Bugun bor, ertaga yo'q degan so'zlarni hayotdagi shiori deb bilgan Muqaddamxon ayolini qadrlaydigan, iymonli inson bilan turmush qurishni istaydi. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz Muqaddamxon? Yaxshi keldingizmi? Toshkent viloyatini? Nazarbekdan. Turmushga chiqdingiz, ajraldingiz, bola bormi? İki mərdə turmuş qurğanam. İki mərdə? İki mərdə turmuş qurdizmi? Birincisində nə oldu? Birincisində taqdirim olmadı. İkincisində ailə qurğanını, ailəsi tinçməsi idi. Şəhərdən birincisindən başlayılıq. Birinci turmuşumda ishonch bo'lmagan. Boshida O'zbekiston o'tamizdi borganimizda 8 xonaga borganimizdan keyin ariza tashiganimizdan keyin to'yga ozgina qolganda 8 dan o'tmagan. Ha, 8 dan o'tmadi. Keyin boshqaga uylanib ketdim, homilador bo'ldim. Siz ustingizdan xotin oldimi? Uyga tashab ajrashib ketdim men bilan. Yashamasdan turib. Yashagan, 10 oy yashaganmiz. Ha, bola bo'lmadimi? Homilador edim, tashab ketganida. Bola qani? Shunda qizim 14 yosh. Bola qani? O'zi katta qilganman. Qiynal ota-onam bilan. Qareylar-chi, qop ketmabdi. Qo'rqdim-chi. Qatta ekan. 14 yoshlik qizingiz bor. Muqaddam. Shunaqasi ham bo'lishi mumkinmi? Bu ertak emasmi, afsona emasmi, to'g'risini aytyapsizmi? Endi u xotin bilan yashayaptimi? Bolalari bor. Bor. Ha. Ikkinchisi nima bo'ldi endi, mayli? Ikkinchisi oila qurdim 2019-yilda. Ha. Tinch oilamas edi. Bugun mahalladan surishtirganimizda ham hech kim yaxshilamagan. Lekin men endi odamlar gapiraveradi deb sinfdoshim orqali turmushga chiqqanman-da. Tavsiya qilganimda zaks bo'lgan, lekin shu yashaganim 1,5 yil yashaganimda bir kunim tinch o'tarmikan ertaga deb uyg'onardingiz. Qanaqa tinch oila edi? Urushqoq oilami yoki? Adalar ichardilar masalan. Ha, katta o'g'illari ham kelib ichki yo'q bo'lganlardi. Katta o'g'illari ham kelib 6 oy biz bilan yashagan. Ular ham ichib kelardilar. Men uyga borsam, hozir ishdan uyga borsam, bugun tinch yashayirmikman degani bo'lib qolgan. Qo'rquv. Ha. Xuddi o'zimning uyim jannatdek ko'ringandek menga. Qizingiz bilan birga borgansiz. Qizim Shamboddiq borardi. Ota-onam bermaydilar deb qizim. Eng asosiysi oilani mustahkam bo'lishi uchun ayolni aql zakovati kerakmi yoki erkak kishinimi? Ayolni. Eh, xudoga shukr. 5 boshqa gapim yo'q. Qamar kitob savdo do'konidan sovg'amiz. Mana. Maro oshxona jihozlari to'plami. Endi bolam. Ikkog'iz yaxshi gap. Bir marta tepsiz yomon bo'pti. Ikkinchi marta yomon bo'pti. Uchinchi marta yomon bo'lsa, to'rtinchisi bo'lmaydi. Shuni bilib qo'ying. Keyin ayb faqat sizda bo'ladi. Tushundingiz-a? Sog' bo'ling, omon bo'ling. Xo'p, xuddi mana shunday bir yaxshi motivatsiyalarni sizga berib xayrlashamiz. Endi xudo xolisa aniq bilamiz, uchinchisini mahkam ushlaydi. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195 60 00. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Surayyo Sodiqova 24 yoshda ekanlar. Jamoliddin, eshityapsanmi? 24 yoshda ekan. Qarang, yaxshilab. Toshkent viloyatidan kelgan ekanlar, turmushga chiqmagan ekan, kasbi tikuvchi ekan. Surayyoxon Sodiqova 1997-yil Toshkent viloyati Parkent tumanidan Parkent tadbirkorlik va xizmat ko'rsatish kasb-hunar kollejini tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Turmushga chiqmagan, fazandachilik, hamshiralik yo'nalishlari bo'yicha ham oylik o'quv kurslarini tamomlagan. Hozirgi kunda xususiy ishlab chiqarish korxonasida tikuvchi bo'lib ishlaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i ota-onasiga g'amxo'r, oilasiga xiyonat qilmaydigan, farzandlariga mehribon inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshimiz, siz o'zingizchi? Yaxshimiz. Yaxshi, rahmat, xudo sizga. Yaxshimi? Surayyo, Toshkent viloyatini? Parkent tumanida. Parkent. Oilada nechta odamsizlar? 3 o'g'il, 1 qizmiz. 3 o'g'il, 1 qiz, bitta qizsiz. O'shaning uchun turmushga vaqtida chiqaman, chiqmayman deb o'tirdingizmi? Hali yosh, 24 yosh hali. Yo, men turmushga chiqmaganimni ikkita sababi bor. Bittasi onam mazalar yog'idi. O'shaning uchun tashab ketgim kelmadi. Ham kela olmagandik hali. Keyin 2 yil bo'ldi kela oldik. Hozir xudoga shukr onamning ham ahvollari yaxshi. So'raganlar ko'p bo'ldi. Men o'zim bitta insonga ishongandimda 8 yil bitta inson meni ishontirdi. Ha. Uylanaman deb. Ota-onam ham ishontirdi. Men o'shani kutib uyimga kelgan sovchilarni hammasini qaytarib ota-onamga ham qarshi chiqdim. Uni deb kerak bo'lsa
unutup ota-onamga qarshi chiqqanim uchun men ota-onamdan o'lib o'lgunimcha uzr so'rayman. Kechirim so'rayman. Iloji bo'lsa meni kechiringlar. Uylanib ketdim boshqasiga. Bir marta uylandi, hayoti o'xshamadi. 2 oy yashadimi, 3 oy yashadi. O'tirib qarg'absiz-da. Qarg'amadim. Dil. Qarg'amadim. Lekin dilingiz baribir Dilim og'ridi. Og'riydi mana holigacha og'rib turibdi. Qarg'amadim uni, ana o'qimadim, faqat baxt tiladim. Bir marta uylandi, bo'lmadi. Yana ajrashdi. Keyin yana meni kuzatib meni o'qildi, yana uyimga bordi, ota-onam bilan gaplashdi, yana ishontirdi, uylanib ajrashgandan keyin. Men hozir yaqinda yana unashtirildi deb eshitdim. Eng yaqin o'rtog'imga unashtirilibdi. Sizning ko'z yoshingizga arzimaydi. Hali bu yigit ko'p qiyinchilik ko'radi. Siz qarg'amaysiz. Bu ham qiyinchilik ko'rmasin. Ko'radi. Chunki buni 8 yil umri o'sha insonni deb o'tib ketdi. Oson emas-da. Bir kunni eting, ikki kunni eting. Vanga qanaqa gapirgan bo'lsa, bular ham shunaqa gapiradilar. Ishonaveringiz. Tushunman. Demak, siz 16 yoshingizda yaxshi ko'rganmisiz uni? Hali ham yaxshi ko'rasizmi? Yo'q, deng. Yo'q. Chizib tashlay. Bo'ldi. Ha. Yuragimni sindirgan insonni men qaytib ko'rish xohlamayman. Bo'ldi. Surayyo, bu dunyoda yetishgan sevgilar sevgi bo'lmaydi. Haqiqiy sevgini men to'ydan keyin deb bil. Endi olib kelyatuvdim. Shunday gapirib qo'ya qoldingiz. Haqiqiy sevgi ota-bobolarimiz bizdan ko'ra aqlli ular ahmoq emas. Shu go'shangadan boshlanadi, singlim. O'sha bizni taqdirdoshlarimiz bo'ladi. Xo'p, yaxshi bo'lmasam Surayyoxon. Toshkent viloyatidan ekansiz, Toshkent viloyatidan. Siz Jamoliddin qayerdan edingiz? O'zi aslida Yuqori Chirchiq tumanida tug'ilganman. Yuqori Chirchiqdan, ha? Savolingiz yo'qmi? Savolim yo'q. Savol yo'qmi? Xo'p, sizda-chi? Tojboy. Yo'q, savolim. Xo'sh bo'lmasam, Surayyoxonga ham javob beramiz. Beramiz. Qamar kitob savdo do'konidan ajoyib kitobimiz, albatta. Maro, oshxona jihozlari to'plamini ham sizga taqdim etamiz singlim. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Boshqa yig'lamaysiz. Oxirgi ko'z yoshim shu yerda to'kildi. Boshqa umuman ko'z yosh to'kmayman. Mamindo yuring. Men chiroyliman. Men go'zalman. Men mamindo joyga turmushga chiqaman. O'zi aslida betga kelish niyatim yo'q edi. Onam o'yladim, otam o'yladim. Keyin yoshi bir joyga borib qolgan buvim bilan dodam bor. Ha. Ularni o'ylaganim uchun keldim. Yaxshi ham o'shalar bor ekan. Yaxshi ham bor ekan. Endi qarang, bu ko'rgan qizda bu. Yana bitta narsada bitta qo'shiq bor, ha? Eh, sevgi bu axir nima qilganing, ha? Men faqat o'sha yuragim siqilib, yig'lagim kelgan paytda Dildora Niyozovani onaginam degan qo'shig'ini eshitaman. Boshqa yig'lamaymiz. Endi baxtlimiz. Onangiz bor. Sog' bo'ling. Xo'p, azizlar, bo'lmasam Sitora Xolmatovani chaqiramiz. 36 yoshda ekanlar, Qashqadaryo viloyatidan kelibdilar. Turmushga chiqmaganlar, savdogar ekanlar. Keling. Sitoraxon Xolmatova 1985 yil Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanidan Qarshi agrosanoat kasb hunar kollejini hamshiralik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Turmushga chiqmagan. Hozirgi kunda savdo-sotiq bilan shug'ullanadi. Kelajak uchun kurashmoqchi bo'lsang, o'tmishni unut degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb bilgan Sitoraxon ichmaydigan, chekmaydigan, oilasini qadrlaydigan inson bilan turmush qurishni istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kim bo'lasiz bu qizga? Bu qiz xolamda qizlari. Xolamdan ruxsatlari bilan shu ham baxtini topsin. O'zim endi nimaga shu paytgacha baxtini topmay o'tirdi? O'zim tenglar, bir yosh farqimiz bor. Sizning o'g'lingiz bor. Nechta? 3ta, 2 qiz, 1 o'g'lim bor. 2 kattakonim 8-sinf. Ana, endi shu yosh bo'lgandan keyin buni ham bolalar shuncha yosh bo'lardi-da degan ma'noga olib keldim. Nigora. Nigoraxon. Nimaga o'tirdi bu tiymasdan? Kelgan paytlari ham bo'ldi-yu, menga yoqqan uydagilarga yoqmadi, uydagilarga yoqqan menga yoqmadi. Sitora, endi mana Nigoraxonni ko'rdingiz. Ortiqcha gap-so'zni hojati yo'q. Hayotni o'zi maktabda, atrofimizdagilarga mundoq qarasak, hamma narsani anglab olamiz. Nima deb o'ylaysiz o'zi? Faqat Qashqadaryodasini. Baxtingiz bormiki yoki Toshkentda bo'lsa ham, Toshkent viloyatimi? Taqdirda qayer bo'lsa, odam baxtli bo'lsa bo'ldi. Ha, ha, yaxshi. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Savdogarlik mi? Savdogarlik qilaman. Qatta qilasiz savdogar? Qashqadaryoning o'zida do'konchamiz bor, maktabning ro'parasida shu do'konchada savdo qilaman. Kichik biznesmi? Ha, kichik maktab qurollarini sotamiz. Maktab qurollarini sotasiz. Qaysi tovarlar?
Yaxshi. Oilangizda nechta sizlar? 4 qiz bir o'g'il. 4 qiz bir o'g'il, 5 ta sizlar? Hamma sherga tek bo'lganmi? Yo'q, bitta. Ikkinchi singlim turmush qurgan faqat. Nechi yoshda o'qiganlar? 90-yil singlim turmush qurgan, keyin 94, 90, 88 singlim. Yaxshi. Ota-onangiz borlarmi? Ha, bor. Ikkalasi ham hayotmi? Yaxshi yashashadimi? Zo'r yashashadi. Qashqadaryoda endi G'uzordachi. Zo'r qiladi tandirni. Dehqon Qashqadaryoda eng zo'r bizdan ham olib ketadi tandir go'shtlarini. Ha, endi juda maqtab yubormang. Kitobda ham yaxshisi bor. To'g'ri, men ishonaman. Men ham G'uzordan ham berishdi yaqinda. Ha, mayli. Men nima uchun unaqa deyapman? Siz bilasiz-a, o'sha G'uzorda ham shunaqangi bir millioner odamlar bor. Ancha muncha juda ko'psini bilaman. Shu hayotini gulga aylantirgan insonlarda, Omin opa, To'xtamurod aka, shunaqangi ishlarni qilishganki, endi ko'rib hayron qolasiz-da. Lekin nima uchun Qashqadaryoda haligacha shu oilaga nisbatan, a? Yo'q, aytaylik, o'sha turmush qurishga nisbatan shoshilmasdan yashaysizlar. Savol. Endi 36 ga kiryapsiz. 4 yil qolibdi mana 40 ga kirishga. Endi shoshilmasdan bilib yashasa yaxshi-da. Ota-onalarga bog'liq u narsa, ertachiroq farzandlarini uylashlari kerak-da. Morgile. Shoshilmasdan shoshilib yashash kerak. Hayotning qonuni shunaqa. Mana bularda 3 ta bola ekan. Sizni hali bola tug'ilgunicha uni voyaga yetkazib, bugun beraman, erta yillab o'tib ketdi. Qancha gap ana qildim. Bu savdoga turadi. Endi balki pul topadi. Bo'ldi, pul topib kelyapti. Ota-ona ham xursand, ha, pul topyapti-ku deydi. Gapirib, pul topayotgan bolasini bergisi kelmaydi-da. Men noto'g'ri o'ylarkanman. Niye keç turmuşka bir arada? Tıpır hasırlı yıkvalıyla keç çıkarsan da. Şimdi. Keç hasırlı yıkvalıyla keç çıkarsan da. Hop, Storakhan. Sizga oxirgi savol. Endi mana ota-onangizni hayotini ko'ryapsiz, a? Atrofingizda mana Nigoraxonni hayotini ko'rdingiz. To'g'rimi? O'zi baxtni o'zicha to'la to'kis bo'lmaydi hech kimda. Endi shunday bir oilaga tushdingiz. Ko'nglingizdagiday bo'lib chiqmadi. Siz toparman, tutarmanlikka o'rgangansiz, savdogarsiz. Har kun qo'lingizda 20 bo'lsa 5-10 so'm pulingiz bor. Aytaylik, bir kambag'alroq oilaga bordingiz. Endi bo'lishi mumkin, unga ham qanot qilish kerak, kamchilikka ham chidash kerak. Bor, yo'g'i bor oilada. Shunga ham qanot qilib yashash kerak. Oiladim kamchilik bo'lishi mumkin, endi kamchiligim o'rganish kerak-da. U kamchilik bo'lgan paytlarimiz ham bo'lgan, endi ham shunga ham qanot qilganmiz-da biz. Demak, qanoat qilish kerak, sabr qilish kerak. Opajon, bu ishi ham bor. Ishi ham bor. Ishi ham bor. O'roq deysizmi, sigir sog'ish deysizmi, zvonok bo'ldimi, maktab bitmi, bitta. Zvonok bo'ldimi, chiqadi, xoddoylar o'quvchi baynaki bolalarga tayyor. Kirish bo'ldimi, molga qaraydi. Abit bo'ldimi, mana shu. Ham bu yoqqa, ham bu yoqqa chop-chop bilinyapti. Mehnatkash ekan. Endi o'zimni nima qilmoqchi emasman, ish qilib ishlar qo'limdan keladi. Non pishirish deysizmi? Hamma ish keladi. Hamma ish keladi. Hatto yer tepishligacha qilamiz. Endi bu yoqqa baxtingiz ham kesindi. Hatto eshitdingizmi? Yerni chopish ham, ekish ham deyapti. Yashang. Mana savolim yo'q Storaga. Haqiqatan ham bitta oilani gullatadigan 36 yoshda bo'lsa ham endi borgandan shunday oilani qo'lda ushlab turib baxtli qiladigan qiz. Nigoraxon, sizga savol. Qashqadaryoda necha yoshga qiz uzatishni normal holat deb bilishadi, tabiiyroq holat deb bilishadi? Qashqadaryoga 11-sinf sinfda bitirdimi berishadi. Qizlarni. Qizlarni. Ha, shunday. Bermaganlar ham bor. Bermaganlar ham bor. Ha, shunday. Bermaganlar ham bor. Men o'zim masalan 21 yoshimga turmushga chiqdim. 21 yosh turmushga chiqdim. 21 yosh. Yaxshi. Tojboy, marhamat. Savol bo'lsa beringlar. Nigoraxon, savol berasizmi? Ayolni ko'ngli siz uchun nima? Kelajakda nima maqsadlaringiz bor? Kelajakda maqsad shirin oila qurib, yaxshi oila qurib, baxtli yashab. Oilada har xil vaziyatlar bo'ladi, og'ir kunlar bo'ladi, yengil kunlar bo'ladi. Shularga chidab yashash kerak. Birinchi o'rinda xushmuomala, bir-birini ko'nglini topa bilishi kerak deb o'ylayman. Sevgi degan narsaga to'ydan keyin deb o'ylayman. Haqiqiy sevgi bir-birini tushunib, bir-birini ko'ngliga yo'l topib, sevgi shu to'ydan keyin deb o'ylayman sevgini. Mana shu endi oila deganda birinchi o'rinda oilani birinchi o'ringa qo'yish kerak. Ish o'z yo'liga, oila birinchi o'rin deb o'ylayman. Yashang. Haqiqiy sevgi keyin kelarkanda, Ulug'bek Rahmatullayev, o'sha haqiqiy sevgi oila qurgandan keyin bo'ladi. Xo'sh,
Yaxshi. Sizning ham savolingiz yo'qa boshqa? Yo'q, savolim yo'q. Yashang. Xo'p, bo'lmasam, Sitoraxon juda ham bizga yoqdilar. Haqiqatan ham mana qizim, savdo do'kondan sizga ajoyib sovg'amiz va albatta Maro oshxona jihozlari to'plamidan ham sizga ajoyib bir jamlanmani taqdim etamiz. Endi men bilaman, siz o'zingiz savdo sotiqda savdogarsiz, lekin xudo xohlasa buni ham bilasiz qayerga ishlatishlarni. Lekin asosiysi u yerda kitob bor. O'qiysiz. Tanlashni endi ha. Kitob o'qishni ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'rgan kitobingiz. Endi har kitoblarim o'qiganman shaytanat. Boshqa kitoblarim o'qiganman. Endi sevimli yaxshi ko'rganim uch og'ayni. Endi bu yog'iga baxtingiz tezroq ochilsin jonim. Xo'p. Savdo bilan, pul bilan sizlarning ham ishlaringizga omad. Rahmat. Lekin men tavakkal chiqdim, hech ishonmadim, chiqaman dedim, lekin rost ekan, haqiqatan birdan bir kelishda chiqish rost ekan. Ha, albatta. Endichi, Stora, Nigora, har ikkala vilaga ham bitta savolda. Shu odamlar masalan uydan chiqmasdan, masalan Qashqadaryoda ham qancha qizlar borda, burchak-burchaklarda uzr, men otani aytishga majburman. O'tirib qolgan qizlar borda, umri o'tib ketyapti. Endi aytishda qiyin kirish dedim. Qiyinchilik bilan kirasan, unday mana deyishdi. Lekin men oson kirdim, na bir kelishda kirdim. Zo'r TV'da insonni qadri, insonni qimmati va insonni hayoti birinchi o'rinda turadi yor-yor dasturida. Shuning uchun ham bu ko'rsatuv aynan xalq uchun. Shu baxtli bo'lsa, men ham o'zimda baxtli his qilaman. Yashang. Yaxshi. Sizlarga yaxshiliklar ko'paysin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. Savob izlagan yaxshi. Suhbatingizlar uchun tashakkur. Sizlarga ham katta rahmat. Sog' bo'linglar. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195 60 00. Xo'sh, Tojboy, nima bo'ldi endi? Xulosa. Endi qizlar ko'rdik hammasini, hammasi baxtli bo'lishga haqli. Albatta. Chiroyli, hammasi aqli shu joyida. Xo'sh. Endi menga qolsa shu O'zbekiston, o'zimiz Toshkent viloyatidan, o'zimizga yaqinroq joydan bo'lsa, qishloqda o'sganman, qishloq sharoitiga ko'nika oladigan. Onam bilan yashayman, 70 dan oshgan. Bekkis kelishimgan sababchi onam bo'ldi. Bor dedi, hamilay salom debardi. Lekin qisqa qilib gapiradigan bo'lsak, nazarimda adashmasam, biz shunchaki taqdirni tutkilab sizlarga bunday o'qituvchilarimiz, har uchalamiz ham. Sizda yaxshi variant bor edi. Toshkent viloyatidan Parkent tumanidan. Uzoq emas. To'g'ri, uzoq emas. Endi ham tikuvchi edi. Masalan, nomishga chiqmagan. Qadam chiqmagan qiz. Yo'q, 24 yosh. Kinagina 30 kishini to'y qilish kerak. Xo'p, birinchi bo'lib sizdan so'raymiz, Tojboy. Eshitaman. Qaysi biri? Masalan, Muqaddam G'ulomxo'jayeva bor. Toshkent viloyatidan Nazarbek tumanidan edi. Eslaysizmi? Ajralgan. Nazarbekdan ajrashgandi. Xo'p. Bu turmushga chiqmagan Suroya 24 yoshda. Omin opam aytayotgan nomzodga endi ma'qulroq deb ko'rdim-a? Endi bilmadim, ya'ni endi menga shu shustrey bo'lsa, ko'ngli ochiq, Muqaddam shustreymidi? Keladigan bo'lsa, shunaqa insonni orzu qilaman, nima? Ha. Birinchi yoshda onamni ko'ngliga. Necha yosh farq bo'lsin? Hozir mana 20 yosh farq. Taqdiri, taqdir endi. Mana hozir bizga ko'rsatyapti. Ha, o'sha yaxshi mana Muqaddam. Xo'sh, 41, 6 yosh farq. Ha, 6 yosh farqi. O'sha yaxshi. Yo'q. Storani yoshi juda yosh, 70 qilyapti. 20 yosh. Demak, Tojboyda Muqaddam variant. Ha, Muqaddam variant. Jamoliddin, sizdachi? Endi menga keladigan bo'lsa, endi siz ko'rsatgan nomzodni o'zim ham nima qilmaydigan tarafim, endi nima desam bo'ladi, baribir ancha misol 8 yil sevishgan ekanlar, misol uchun deyman-da, baribir sevgidan keyin baribir mana o'ylashimcha ikkinchi insonni baribir sevish qiyin baribir. Yo'q, olam adashasiz. Endi men shunaqa o'ylamayman, balkim bu sizning shaxsiy fikringiz. Lekin hozir chizib tashadi. Ha, endi bular ham tajribasi yo'q. Ha, tajribasi yo'q. Bizdan ko'ray. Fikrim shunaqa. Bitta odamni 5 yil ko'rmasang, o'zing ham hech narsa. Ana, shu. Endi bo'lishi mumkin endi. Ey, mehr ko'zda uka. Mehr ko'zda. Lekin uy joyim yo'q demang, men ijaraga uy olib yashasanglar ham bo'ladi, bola. Guldek uy joyimiz, hovlimiz bor bizani o'zi. Kim yashab o'tiribdi? Yo'qda bir mahalla oldin bo'lgan mahalla nimasida bir qarindoshini kirgizib qo'ygan, shundoqda.
Kim nomida uy joy? Birgalikda mani adam nomlarida. O'zingizlar joy lekin ku. Bizani joyimiz, lekin o'rnashib olgan endi bizani joyga. Qanaqasi joylashib olgan? Uni otangizning nomida bo'lsa. Hujjatlar kimda? Hujjatlar hozir hujjatlari o'zi yo'qda, lekin nomda deb nima qilganda? Menga qarang, temir daftar bo'ladi. Borib uni surishtirishingiz kerak, kimning nomidaligini bilishingiz kerak. Sud orqali uyga kirib olishingiz mumkin. Qanaqa qilib uy joyini tashab, sizlar bir xonali uyda ham mayli sarson bo'lib yuribsiz. Yo, tashaganda emas, u yoqqa nima desa bo'ladi. Ro'yxatingiz qayerda? Propiskangiz. Endi propiska hozir vaqtincha o'chir chiqdi. Yo, o'sha uyda kim nomida? Otangizning nomidami? Otam nomlarida, marhum otam. Onangiz ham o'sha turganmi birga? Birga yashaganlar. Sizlar yashagansizlar mo'sha yerda? Yashagan bo'lishimiz mumkin, kichkina bo'lganmizda u paytda. Sizlarning chiqasi borganmi? Yo'q, nazarimda mundoq bo'lgan-ku. Onasidan so'raymiz. Opa, endi siz yuristsiz, baribir o'sha yuristligingizga tortyapsiz. To'g'ri, masalaga oydinlik kiritmoqchi bo'lyapsiz. Sud beradi buni. Menimcha, onasi avval yashagan, keyin Xorazmga ketgan-ku, shunaqami? Endi orada shunaqa gap bo'lib. O'lganidan keyin ketganda baribir. O'lgan 2006-yilda. O'sha o'chib ketmaganmi? Nimadan ro'yxatdan? Onamni ro'yxatlari bor u yoqda nimada? Yangi bozordada, yuqori chiqdim, yangi bozor emasdi. Yo, yangi bozor emas. Hozir menga aniq eting. O'sha sizlarning uyingizga kirib olgan joyda onangiz turganmi? Otangizning aniq nomida. U birgalikda qurilgan joy. Adangizni odam bilan birga. Endi o'sha joy adangizning nomida bo'lsa, sud orqali shu joyni sizlar olishingiz mumkin. Sudga qaror bo'lgan, masalan, sud nima qilinglar deb 3-4 marotaba sudlashganmiz, lekin oxirgi sudda ular tomon bo'lishganda, ular topib olgan gapi biz ko'mganmiz, unaqa qilganmiz, qilganmiz. Ular unaqa demagan. 6 oydan beri pul to'lamaydi, ijara to'lamaydi va boshqa deb ular bahona qilishi mumkin. Bular kelgan bilan yashamaydi, kvartiradan biz to'laymiz, suvga biz to'laymiz, unga biz to'laymiz, ular qayerga chiqadi? Chunki sizlar tashab chiqib ketgan 6 oyning ichida yashamasa o'chirib tashlashga haqqi bor, deydi. Yana bitta narsada Omin opa, bu savol endi menimcha onalariga-da endi. Yo, mayli, buni alohida gaplashadigan gap ekan, bolam. Mayli, bu juda bir alohida mavzu. Tojboy, bo'lmasam bo'ladigan ishni qilaylikda, Surayyo bilan uchrasha qolsin Tojboy. Chunki o'ylashib. To'g'rimi? Turmushga chiqmagan qiz. 20 yosh farqi. Surayyo, kelingchi. Jamoliddin, mayli, sog' bo'lingki jonim. Ilohim baxtingiz tezroq ochilsin, biz nima ham derdik. Agar sizni ko'rib turgan ayni damda bizning muxlislarimiz bo'lsa, Jamoliddin O'tbosarovni ayni damda ekraningizda tomosha qilyapsiz. 24 yoshdalar, Toshkent viloyatidan kelganlar, o'ylanmaganlar, oddiy ishchi. Lekin bitta sizga savol. Agar Chirchiqdan hozir yaxshi, har kungi ish topib berilsa, ishlaysizmi? Ishlayman albatta. Ishlayman. Xo'p, azizlar, demak, Jamoliddin o'zlarining iltimoslariga ko'ra biz telefon raqamlarini e'lon qilamiz. 94 raqam bilan boshlanadigan 716-17-97 bu Jamoliddin O'tbosarovni telefonlari bo'ladi. Marhamat, agar kimda-kim shu Chirchiq shahrida yashaydiganlar bo'lsa, aynan Jaloliddinni hattoki o'g'illikka oladiganlar bo'lsa, to'g'risini aytish kerak, o'zini talabiga ko'ra endi. Biz bilmaymiz. Yolg'iz qizi bo'lsa, misol uchun, uy joyi bo'lsa, shunaqa yolg'iz qiz bo'lsa, uyda bo'lishi mumkin. Davlatda o'ziga to'q bir insonlar bo'lsa, bo'lishi mumkin. Sog' bo'ling, baxtingiz ochilsin tezroq. Xo'p, rahmat. Omon bo'ling. Xo'sh, Tojboyda nima gaplar ekan? Gaplashdi menda hali turmushga chiqmagan ekan, ota-onam bor deyapti. Ota-onam gapsiz bir narsa qila olmayman men deyapti. Yo, deydi. Endi anig'i-da u narsa. Shunaqa deyapti. Shu. Siz o'zingiz o'zingizdagi bor nimani shansni yo'qotib qo'ydingizda? Chunki muqaddam Toshkent viloyatidan kelgan. Ko'ningiz uchun mayli dedik, boring dedik. 15 yosh kichkina ekan. Nega siz 41 yoshdasiz, bu 24 yoshda? Qanaqasi 15 bo'ladi? 18 yosh. 17 yosh. 17 yosh. 17 yosh. Qattadi? Bolalar beli, siz bopidi. Shu bopidi sizga ham. Qadir ham bir xil edi. Taqdir endi. Mayli, Toshboyevga ham sog' bo'ling, omon bo'ling. Azizlar, bugun demak yor-yor dasturida to'plangan jamiki ma'lumotlar, taqdirdoshlar mana shular edi. Xulosa yasashdan oldin men yana bir marta hamkorlarimizni eslatib o'taman. Demak, Qamar kitob savdo do'koniga Samia Collection, Kibili Home, Mudo Concept, Validam va albatta Maro oshxona jihozlari to'plamiga minnatdorchilik bildiramiz va albatta xulosa. Endi xulosa qiladigan bo'lsak, Muhabbatxon, To'xtamurodjon, Tojboy o'zi tushunmadim men. Misol uchun biz bir ikkita nomzodlarni yetdik, bunga
doğru kemadı. Bu turmuşka çıkmayan kız ben başıda öz biliyordum. Çünkü uylanış gerek, onu toyunu kılış gerek ve başka. Uşan için özüge tengini tapıp kalar. Şimdi Cemalettin'lik karasek ben ayadım şu bolana. Tadır okşamayan. Çünkü işi yok birinciden. Uycay yok. İçki yok bu sen malin deydi. Şimdi şu ağır değil. Elbette. Bunu tengi bitti tapılmadı. Yani elan kıvardıyız. Telefonunu zara tapılıp basa. Şimdi tengi çıkıp kalan diyem. Kaçki barıp yaşardın? 20 yaş, 21 yaş diyem çıktı o tengi. Çıkkan iyiyem uykere gidi. Uykere. Birinci navbette. Şimdi buluşu mümkün hazır. Elan kıvardılar muhabbet. Hala yalgız kız buladı. Başka bolları bu mıydı? Kim kiyo ham oğul buladı dedigeler bu pası. Yaman bola yemez. Şimdi ben bu mukaddem Sarbinoz'dan kesek turmuşka çıkmagan mukaddemem turmuşka çıkmagan. Ben bir Süreyya hanım turmuşka çıkmagan. Şimdi Süreyya hanı yaş. 24 yaşta. Çıkıp giden. Ben bir kerası şaş geri. Bittes 32 yaşta, bittes 35 yaşta. Ben bir Sitara umuma 36 yaşta. Üç yıllasıyam turmuşka çıkış için hareket kılış geri. Yani tenlap otursayım bile yetedi yu. Tenlap tenlap nemege uçuradım dup. Uşan için hazır bulan tiyenge. Tacı vayge. Kimette uylengen eken. Uyan posan. Ben bu mukaddem yakşıdı. Kimette adaşken eken. Cem masadı. Masadı. Yoldu da. Yam Osman'dan ki yurttu. Azizler biz de bana şuna kanki gaplar edi. En asasisi xulosa. Xulosa şundaykim. Hayotning o'zi juda ham murakkab. E'tibor bering. Manaman degan eng aqlli büyük insanlar ham hattoki uni yetishga xato qilishgan. Keling. İlohim xatolar qilgan bo'lsak-da mana shu xatolarimizni yana bir marotaba takror almasligini va albatta bu takrorlanmagan albatta baxtlar chinakam baxt bo'lib kelishini barchangizga va o'zimizga ham tilab qolamiz. Didorlashguncha omon bo'ling, ko'p emas. Ertangi didor qadar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.